Bodring, sizni manda qanaqadir adovatingiz bormi? Yo'q. Nima unda boyadan birinchi sonidan beri menga sakraysiz unda? Просто haqiqat-ku. Nima haqiqat? Haqiqat. Qaysi? Haqiqat. Haqiqat achchiq bo'ladi. Qaysi narsa haqiqat? Qanaqa achchiq haqiqat aytuvdingiz? Tilingizni og'ritgim kelmayapti-da hozir. Og'ritib ko'ringchi. Nimalar boshlanmoqda? Lekin agar mana shu jasjan bo'lsa, Xo'p, man реально turib chiqib ketaman. Qayerga? Конкретно. Izquvarlarimiz. Домой. Hozir bilasizmi, manga ham интересно mana shu taraf. Birgalikda tomosha qilishimiz mumkin. Chunki intriga bo'lyapti. Mancha agar o'sha odam bo'lsachi, hech qachon televideniyaga chiqmayman. До того степень ga yetib keldimi televideniya o'sha odamni chaqiradigan darajada. Agar man Lilxurramovni ko'rsatuvdan chiqarsam, televideniyadan qutqarsam, hamma menga rahmat deydi deb o'ylayman, to'g'rimi? Nima dedi? Lil Xuramovni Televideniyadan qutqarsam deydi, hamma menga rahmat deydi. Ishonavergin. Deydi. Bodring. Uzoqlashtira olmaysan meni televideniyadan. Поверь мне. Просто ko'ra olmayotganingni Nimalardir boshlanmoqda. Просто mani ko'ra olmayotganingni san tan olgin и всё. Mana shu ahvolda sudlashsak. Man sandan yosh bo'lsam ham yosh. To'tini kiyimda. Man 100% bundan yoshman. Siz sudyasiz. Nechinchi yilsan? Bu to'tini kiyimda bu Tushunmadim. Xullas. Nechinchi yilsan? Topib ol. Bilib ol. И всё. Tashakkur izhor aylaymiz. Kattakon rahmat. To'xtang, bu yerda juda ham интересный. Google'ga kirsa turibdi. Nechinchi yilligimni bilib oladi. Okey.